Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Dasturimizni tabrik bilan boshlaymiz. Bugun o'zgacha uslub egasi xonanda Jasur Umirovning tavallud topgan kuni. Jasur Umirovning tug'ilgan yili haqida ma'lumotlar turlicha. Ba'zi ma'lumotlarda 1986-yil deb berilgan bo'lsa, ba'zi bir ma'lumotlarda 1987-yil 31-mart deb berilgan. Jasur Umirov Samarqand shahrida tavallud topgan. Bolalik vaqtidan san'at shaydosi bo'lgan. Shuning uchun ham u musiqa maktabiga boradi. So'ng O'zbekiston Davlat konservatoriyasining estrada xonandalik fakultetiga o'qishga kiradi. U ilk ijodini 2009-yildan boshlaydi. Jasurning aytgan barcha qo'shiqlari hit darajasiga yetmoqda. Billuram, Oysha, Derdiya, Jonjon, Daryolar va Yurupman deb qo'shiqlari barcha qizlarni lol qoldirgan desak mubolag'a bo'lmaydi. Xonandaning hozirgi kungacha 15 dan ortiq qo'shiqlari, kliplari va Oysha nomli albomi muxlislari yuragidan joy olgan. San'at olamiga yaqindagina kirib kelgan bo'lsa-da, 2010-yil 21-dekabr kuni Istiqlol san'at saroyida yakkaxon konsertini namoyish etgan. Jasur Umirovning shaxsiy hayotiga keladigan bo'lsak, muxlislari haligacha uni oila qurishini kutib yashashmoqda. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.